Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida ayni daqiqalarda Vaqf xayriya jamoat fondi brifingi boshlanish arafasida mazkur brifingni jonli efir orqali e'tiboringizga taqdim etamiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Bugungi brifingda barchamizni xushnud etib kirib kelgan muborak Ramazon oyining birinchi haftasida O'zbekiston musulmonlari idorasi huzuridagi Vaqf xayriya jamoat fondi tomonidan amalga oshirilgan xayriya ishlari haqida axborot berib o'tamiz. Xalqimiz Ramazon oyida savobli ishlarga odatdagidan ko'ra ko'proq e'tibor qaratib, jamiyatdagi muhtoj, boquvchisi yo'q hamyurtlarimizga yordam qo'lini cho'zib, ularning qalblariga quvonch ulashishga intiladilar. Vaqf fondi ham ushbu muborak oyda o'z xayriya loyihalarining ko'lamini yanada kengaytirish maqsadida rejali tadbirlarni amalga oshirib kelmoqda. Jumladan, Ramazon tuhfasi loyihasi doirasida o'tgan hafta davomida respublikamiz bo'ylab 320 ta oilaga 51 million 810 ming so'mlik oziq-ovqat mahsulotlari, moddiy ko'makka muhtoj 44 nafar fuqarolarga 53 million 600 ming so'mlik pul mablag'lari, shuningdek haqdorlarga xurmo va turli moddiy ko'rinishdagi xayriyalar ulashildi hamda 500 dan ortiq hamyurtlarimiz uchun iftorlik dasturxonlari yozildi. O'tgan hafta davomida umumiy hisobda Vaqf xayriya jamoat fondi tomonidan 222 million 940 ming so'mlik xayriyalar amalga oshirildi. Mazkur xayriyalarga hissa qo'shib kelayotgan barcha saxovatpesha hamyurtlarimizga Alloh taolodan ajr va mukofotlar so'rab qolamiz. So'zim so'ngida har bir qilingan ehson uchun 10 dan 700 barobargacha ajr beriladigan Ramazon oyi davomida Vaqf fondi turli yo'nalishlardagi xayriya tadbirlarini davom ettiradi va bu yo'lda sahiy va savob talabidagi insonlarni hamkorlikka chorlab qolamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.